Munzi urtale, mahturasi, mahturasi, buyam 1-5 atmosferni-ku. O'zimizni jentrayim urtale 1-5 atmosferni. Nima qilamiz? Bosib ko'ramizmi? Jentrachilar bo'ldi. Jim turish kerak bo'ldi. Nima deysiz? Biroz o'zingiz gapirib oling. 100% stage to'r qilingan. Stage emas, 80 da yuraman, 80 da yuraman, ajrasiz. Mana Munza endi akalar, Munza ham yomon emas, Munza komfort, lekin tezlik bo'yicha